Avvalambor, assalomu alaykum. Sizlarni tabriklayman. Telegram ijtimoiy tarmog'ida faol SMM bot ishga tushgani bilan. Biz Telegram ijtimoiy tarmog'iga kirib, qidiruv tugmasini bosamiz hamda u yerga "faol SMM bot" deb yozamiz. Mana shu tarzda yozganimizdan keyin birinchi botga kiramiz. Va birinchi chiqqan botga kirishimiz orqali bu yerda ko'rishimiz mumkin turli xil ijtimoiy tarmoqlar xizmatlarini ko'rishimiz mumkin va biz start tugmasini bosishimiz orqali botni ishga tushiramiz. Va bu yerda bizga kelib chiqadigan kanal nomi chiqadi. Faol SMM. Faol SMM ustiga bosamiz va kanalga obuna bo'lamiz. Va natijada orqaga qaytamizda tekshirish tugmasini bosish orqali biz asosiy menyuga o'tib olishimiz mumkin. Bu yerda turli xil xizmatlar, buyurtmalar, raqam olish, hisobingizni to'ldirish orqali hisobim bo'limini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Qo'llab-quvvatlash tizimlari mavjud. Qiziq bo'lsa, like bosing, kommentga plyus belgisini bosing va bizni kuzatib boring. Hammaga rahmat.